Qabristonda kecha yoqqan qor mildir-mildir erib yotibdi. Ko'r ustida bir it ingrab zor joyiga bag'rin berib yotibdi. Kecha tobut ko'tarilgandan u beorom yurgan yelgan qumsalar ham tosh otsalar ham el ortidan mozorga kelgan. Otasidan ayrilsa agar buncha kuymas odam bolasi yolg'on edi kecha yig'ilar rost edi shu itning nolasi. Sovuq tunda qotib diydirab qabrga u qo'yib yotdi bosh erigan qor kabi mildirar yuzlaridan tinmay oqdi yosh. Biz insonmiz sohibi dunyo. Qudratlimiz, mag'rurmiz, to'qmiz, sadoqatda, mehrda, ammo shu bechora bir itcha yo'qmiz.